Voydu Trader nime komandamdagi o'yinchilar reytingi muncha tushib ketyapti. Hoy dehqovat, gapimga quloq sol. Короче, sen topa doğru videonu talapsan, bugünkü videoda ben sana kanal kılıp sastavgini aşırıp oyuncuların reyting kurtarıp karoçı çiki çiki kıptaş aşırı sana uğurgatama. Vay rahmat Rangers, indi şuna kıyan için kanalına abone olup videonu takge like bas koyama. Ooo buna kışın için lakin sana dehkan boy respekt. Hamdak selamaz muhlisler sizler buran yana Ranger uz va dostlar bu videoda biz kandayı kılıp sastavinizni dahşat derecede kurtarışını örgüremiz. Mesela hazır ben bu karayla Kroyf'ını ben ucu küçüktürüp boğanman 96 boğan. Lekin karayla sasaya koysam 63. Şuna kadar problemim sizdeyim. Onda videonu ahir kışı kursayınız. Sizge hamma narsanı katamıza gel. Hamma narsanı. Kanal kılı maşı küçüktürüş için trenerlerin alış. Kanal kılı küçüktürüş, nümalan küçüktürüş. Kanal kılı komandanın ruhunu aşırış. Vahakaza. Video vahşi dahşet bomba çıktı. Ahir gece görüp, kudanı dehkan boyda like, podpiske taşıp. Videoya dahşet paddeşge kutlasılı diye ümit demen. Kanı biz vaxt çözmasından tiz rock videonu başlayımıza gelin. Karayla, hazır itibar belirgen narsamız. Bizada shotdaki hozir men bu tugmani bossak bizlarda mana bunday narsa chiqadi. Bu narsa nima deb savol bersingiz mumkin. Qaranglar, bu narsa o'yinchilarni komandaga qanday o'yina olishi, komandadagi ruhi, короче. Masalan, qaranglar, Romarioda 30 turibdi komandaning ruhi, demak, komandada unchalik yaxshi o'yina olmaydi. O'shaning uchun ham qaranglar, 94 dan 61 ga tushib ketdi. Komanda çünkü o'ynamaydi, 30 turibdi rating. Rating qancha katta bo'lsa, o'shancha yaxshiroq bo'ladi. Endi sizga savol bo'lsin, qanday qilib shu rating ko'tarish mumkin deb. Do'stlar, rating ko'tarish juda ham oson. Qarayman, men sizlarga hozir maslahat berardim. Luis Aromanga pul yig'ib, mashi trenerni olishni. Chunki o'shanda qarayman, stil komandani bosib, kontrol michani qisa, kontrol michaga важный narsa. Kontrol micha qatem, atem qanaqa taktika deyiladi bu. Короче, ko'proq tiki-taka desam bo'ladi buni. Короче, pas shunaqa koptan o'zini ushlab, dahshat ataka qiladigan taktika bu. Qo'rqmanglar, bu taktikada himoyachilar oldinga o'tib ketmaydi. Himoyachi o'zining pozitsiyasida, atakuvchilar hamma o'zining pozitsiyasida dahshat o'ynaydi. O'shaning uchun ham men shu stilda o'ynashni hammaga tavsiya bergan bo'lardim. Chunki qaranglar, yana Ruiz Aromanda o'sha stilda 87 bo'ladi o'ynash. 87 va endi sizga qaranglar akalar. Shunaqa bir tengi qilma sostavda qaranglar qanday dahshat sostav bo'lib ketdi. Kroyf xatoki 99 bo'lib ketdi 96 da. Kroyf o'zi 96 da lekin 99 bo'lib ketdi qaranglar. Beckenbauer 99 bo'lib ketdi. Akalar, videomizda biz shularni o'rgatamiz. Shuning uchun do'stlar, videodan uzoqlashmang, videoni qanaqadir yonga qo'yib bunaqa qilmang, chunki siz ključovoy momentlardan o'zib ketishingiz mumkin. Men qanday qilib shunday natijaga erishdim? Streamimda o'zi mana shunaqa komandani yuz qildim. Streamni ko'rmagan bo'lsangiz, maslahat berardim ko'rishni. Boshroqda qanaqa qilib mana shu kuchaytirish, o'yinchilarni oshirish hammasini ko'rsatgan edim. Qarz do'stlar, Luis Aromanni sotib olib, stil komandani kontrol micha qilganidan so'ng o'zi Luis Aromanning o'rniga boshqa menejerni olishingiz mumkin. Faqat mash kontrol micha degan atributi juda katta bo'lish kerak. Endi hamma budjetiga qarab qiladi akalar. Lekin qarang, o'yinchilarni kuchaytirish uchun sizlarga menejer talab etiladi. Menejerni qatta olamiz degan savolga hozir javob beraman. Men matchga kiramiz. Matchda eng birinchini tayyorlaymiz. Mana bu Fred yurib ketayotganini. Keyin xohlasangiz starter o'ynang. Xohlasangiz Liga 1 Uber Eats o'ynang. Mash ikkalasida ham sizlarga trenerlar beradi. Men ikkalasini ham o'ynadim, trenerlardan oldim, yaxshigina kuchaydim. Mana hozir sizlarga ko'rsatishim mumkin, qaranglar. Pastroq tushsak. Qana, mana ochki za soревнование 250 ochko yig'sangiz, trener beradi opit 1000 ta. Keyin yana 1000 ta beradi 500 taga. 1000 taga yana 1000 ta. 2000 ochkoga 1000 ta yana. 3000 ga yana 1000 ta. Keyin 3000 yetganingizdan keyin har 1000 ta ochkoga sizga 100 ta GP beradi. 100 ta GP o'zi kam. Keyin Uber Eats mana shunaqa. Lekin starterga kirsangiz, sizga 1000 ta trener emas, 4000 ta trener berishni boshlaydi. Uje bot yaxshiroq. Keyin qaranglar, qanaqa qilib mana shu narsani tez o'tish mumkin? Просто legenda сложностиga qarshi o'ynaymiz. Bil easy ochkolarni yig'amiz keyin. Savol bo'lishi mumkin, nima Roma, men bu Asromada o'ynab bo'lmaydi deb. Asromada o'ynasanglar, menimcha sizlarga trener bermaydi, faqat o'yinchilarni beradi Romadagi. Hozir qaraymiz mana.
200 yillik ochkoga bitta Romadagi o'yinchini beradi. 80 plus mi shunaqa. Arachagal mana shunaqa qilib siz trenerlarni olishingiz mumkin. Trenerlarni olgandan keyin hozir sizlarga qanday qilib o'yinchilarni kuchaytirishni o'rgataman. Lekin undan oldin davay akalar, hozir pak ochib ko'ramiz. Davay, qaysi pak ochamiz? Barsami yoki Strong Defendersmi? O'ylab ko'rish kerak. 2000 years later. Juda ko'p bo'lanishlardan so'ng, qarochi Barsani ochamiz. Iloyim bizlarga atemi kim chisin? Praza chusun, Albert Ferrer chusun bizga. Iloyim Albert Ferrer. Yoki anaqa ham yomon bo'lmaslik, Iniesta lekin ko'proq Albert Ferrer. Ketta kala. Suy! Animatsiya. Animatsiya. Kim? Iltimos 5 yulduz bo'l. Ispaniya, Ispaniya. 5 yulduz. Deny, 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 delayla. Kim ekan xatiyabi, xo'p. 5. Kim bo'lsa ham taniyman buni. Ikonik tushmadi, legendary bizlarga tushmadi. Kim tushdi? Kechagi o'yinchidan kuchaytirish uchun My Commander degan joyga kiramiz. Kirganimizdan so'ng ikkita narsa kutib turibdi bizani. Birinchisini bosamiz. Bosgandan keyin mana bu joyni bossak, mana qanaqa narsaga o'tadi. Mana ko'rib turibsizlar, hammasini kuchaytirganman. Faqat qaraylik, Depay kuchaytirishsiz qopdi. Davay Depayni kuchaytirib qo'yamiz yoki boshqasini kuchaytirsakmi-kan, bizga kerak bo'ladigan o'yinchilardan. Yo'q. Давай Depay kuchaytiramiz, atiga 5 tagini urvin ekan, mayli, nicho. Qaraylar, trenirovka для повышения ni bosamiz va bu yerda sizda trenerlar bo'ladi. Men promoterni bossak, nechta level kuchayganini ko'ramiz. Давай, hozir opt berish boshlaymiz. 4000 opt beramiz. Promoterni bosamiz. 2 ta kuchaydi. Yana beramiz. 3 ta berdik. 4 ta kuchaydi. Qaraylar, yana beramiz. Mana berdik, to'g'rimi? Endi bosib bo'lmay qoldi. Bosib bo'lmaydi uje. Va player max level kuchaydi. 5 bo'ldi. Endi продолжить bosamiz. Bosgandan keyin qaraylar. Trenirovka zavershena deydi. Okay bosamiz. Keyin Depayga kirsak qaraylar, nimadir 8 degan narsa yorim qoldi. Bu narsa bizga juda ham kerak bo'ladi. Qaraylar endi. Progress igrofoka kiramiz. Kirgandan keyin birinchi bo'lib kuchaydiradigan narsamiz Satvest va Silu komandi. Nima bilasizlarmi? Chunki agar mashini kuchaytirsak, anu komandamiz ruhi bor-ku, o'sha oshadi. Luis Aroman kontrol micha edi, to'g'rimi? 87 kontrol micha. O'shaning uchun kontrol michani hozir biz kuchaytiramiz, davai xlay kuchaytiramiz va ko'ramiz, qaraymiz. Kontrol micha Depayda 89 bo'ldi. Bu bizga yetmaydi. Yana bitta ko'paytiramiz va max level bo'ldi. Boshqa ko'p kuchaytira olmaymiz. Endi продолжить bosamiz va ko'rib turamiz 99 bo'ldi. Eng zo'ri 99. 99 qilsa dahshat bo'ladi. O'shaning uchun har doim mashina narsani 99 qiringlar, maslahatim. Подтвердить bosamiz, bo'la. Progress прошёл успешно. Okay. Keyin akala. Parametr igrokaga kirib, короче, rekomendovanniga bossa o'zi bizga kerakli narsalarni qilib beradi. Продолжить bosganimizdan keyin qaraylar, o'yinchimiz 90 ga oshdi. Keyin mana bu tagi attributlar ham hammasi birma-bir oshni boshladi. Biz uchun yaxshi. Продолжить bosamiz. Подтвердить. Va akala. Tabriklayman, o'yinchini kuchaytirdik. Endi o'yinchimiz dahshat o'ynaydi. Endi o'yinchimiz shunaqa dahshat o'ynaydi. Agar trenerlar shunaqa sizda ko'p bo'lsa, hamma tarkibingizdagi asosiy tarkibdagi o'yinchilarni kuchaytirib chiqsangiz, xuddi mandek, men bu Urnesteli komanda 100 bo'ladi, vashcha sizlarga dahshat bo'ladi. Hozir men bu Depayni o'ynatib ko'ruvchi 93 bo'lar ekan senada. Mana do'stlar, shunday qisqa muddat ichida siz sostavingizni uje normalni kuchaytirish kuchaytira olish qobiliyatiga ega bo'lasiz. Do'stlar, agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, sizga ozgina bo'lsa ham foydasi tekkan bo'lsa, xuddi dehqonboyga o'xshab, nima meni suqasan ey? Like bosib, kanalga obuna bo'lib, komment yozishni unutmaymiz. Sizlar bilan har doimgidek Ranger Rus do'stlar, bugun stream bo'ladi, xudo xolasa. Keyingi videoda biz qanday qilib mana futbol points'ga Rakitichlarni olish o'rganamiz. Sizlar bilan har doimgidek Ranger Rus, bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.